Ma'lum bir maktabning professori maktab bitiradigan o'quvchilarga eng oxirgi darsni o'tmoqchi bo'lib, mundaq bir tajriba ishlabdi. Professor yanchug'idan $100 pulni chiqarib, o'quvchilaridan so'rabdi. Bu $100 men birsanglarga berib o'tmoqchi. Qaysinglarning bu $100 erishkinglar bor? Sinfdagi hamma o'quvchilar qo'lini ko'taribdi. Mening erishkim bor. Professor, men bu pulni faqat birsanglarga beraman, debdi va bu pulni qatlab, turlashtirib va ayni eski qog'ozga o'xshatib qo'yibdi. Ondan o'quvchilardan bu pulga yana qaysinglarning erishkisi bor, deb so'rabdi. Yanala sinfdagi hamma o'quvchilar qo'lini ko'taribdi. Mening erishkim bor. Professor pulni yana yerga tashlabdi va pulni dassab mehnat qilib o'tgandan keyin bu pulga yana qaysinglarning erishkisi bor, deb so'rabdi. Yanala sinfdagi hamma o'quvchilar qo'lini ko'taribdi. Mening erishkim bor. Professor, nihoyat yaxshi. Men bu pulni mayli nima qilib etay, sizlar bu pulga yanala erishishni o'yladinglar. Chunki men u pulni nima qilmay, u yanala aslidagi $100. Gap uning qimmati o'zgarmadi. Hayotmi shuningga o'xshaydi. Hech kimning hayot yo'li tubtuz bo'lmaydi. Turmush deganda odam ba'zida shohdek, ba'zida qalandardek xor bo'ladigan vaqtlar bo'ladi. Mening sizlarga demoqchi bo'lganim, cho'qim qimmati bor odam bo'linglar. Shundala har qanday yerda olqishga erisha olasizlar. Har kimning sizlarga yaqinlashqisi keladi. Shunga o'z qadr-qimmatinglarni hargiz yo'qotib qo'ymanglar. Bugungi mazmunni yoqtirgan bo'lsangiz, ostidagi "Zaykan" degan xatni besib qo'ying.